المكتوب هذا 10 11 maktub debdilar. في بيان بعض الكشوف, ba'zi mukoshafatlar, ko'ringan narsalar bayonida, حصول مقام غاية الخسوف نفسه, va o'zini nafsidagi bo'layotgan ayb nuqsonlarni ko'rish maqomi hosil bo'lish واتهامها في جميع الأحوال, nafsini hamma holatlarda muttaham ekanligini, ziyonkash ekanligini ko'rish, ظهور معنى الكلمات الثلاث, uch kalimani, للشيخ أبي سعيد أبي الخضر, va Abu Said Abu Surning uch kalimalarining ma'nolarini zohir bo'lishligi, بيان أحوال بعض أصحابه سرها, va uning sirlarini va ba'zi sahobalarning ahvollarini bayon ekan. كتبه إلى شيخ المكرم أيضا, bu o'zi mukarram, karomatli, ulug', hurmatli shayxining yozgan xatlaridan ekan. Ariza deb qo'yibdilar, bir arz qilib, o'zlarini arzlarini ifoda qilyaptiki, أقل العبد أحمد, eng bandalarning ojizi bo'lgan Ahmad, سابقا, oldin menga ko'rsatilgan maqom, oldin menga ko'rsatilgan maqom, وقع نظر على أمور الخلفاء الثلاثة منهم, uchta xalifalarning, uchta xalifalarning maqomlarini ko'rsatdi. منه بعض الملاحظات حسب الأمر الشريف, sharofatlik amr janoblarini amrlariga mulohaza qilib qilgandan so'ng, ولما لم يكن لي فيه مقام واستقرار لم أراهم فيه, bu maqomda bir mening maqomim, bunda bir istiqrorim, bir darajalar bo'lmagani uchun, لم أرى فيه في الأول, avvalda menga hech narsa ko'rinmadi, وحلته كما أنه لا استقرار فيها, va keldiki bu yerda xayol keldi, senga bu yerda istiqomat, istiqrorlik yo'q ekan dedi. لا ثبات لأحد منه أئمة أهل البيت، لا ثبات لأحد من أئمة أهل البيت, ahli baytlarning birortasida maqomlariga ham istiqror yo'q ekan dedi. غير الإمامين, ikkita imomdan tashqari, va Imom Zaynul Obidin, Imom Zaynul Obidindan boshqa, رضي الله عنهم, Alloh ularning أجمعين, barchalaridan rozi bo'lsin. ولكن وقع لهم العبور, lekin منه, bu yerdan ularga nisbatan bir ko'tarishlik hosil bo'ldi. ويمكن إدراكه بدقة النظر, nazar diqqati bilan unga idrok qilishlik, tushunishlik, ko'rishlik voqe bo'ldi, mumkinchilik bo'ldi. وأما وجه رؤية النفس, bu yerda mening nafsimni ko'rishlik sabab bo'ldi. أولا غير مناسب لهذا المقام, o'sha maqomga munosabati yo'q ekanligini ko'rdi. وبعدم المناسبة لنوعين, ikki navga binoan menda bitta munosabat yo'q ekanligi. أحدهما عدم ظهور طريق من طرق, tariqatlardan bo'lgan biror bir tariqatda zohir bo'lishligining yo'qligidan. فلو رأيت الطريقة لزال العدم المسافة, agar tariqat biror bir yo'lni ko'rsam, u yo'lga mening hech qanday bir munosabatim yo'q ekanligini. وثانيهما, ikkinchisi shuki, عدم المناسبة مطلق, mutlaq munosabat, o'sha maqomlarga, o'sha so'zga menda munosabat yo'qligidan. لهذا لا يقبل زوال, ertaga zavol qabul bo'lmas ekan, بوجه من الوجوه, bir sabablarga ko'ra. والطريق الموصل لهذا المقام اثنان, o'sha maqomga yetkazadigan yo'l ikki turlik. لا ثالث, uchinchisi yo'q dedilar bu ikkitasidan boshqa. يعني أنه لا يظهر في النظر, bu yerda nazarda shunday ko'rinishligi bilindi deydi. في النظر طريق غير هذين طريقين. Shu tariqatdan yo'ldan boshqa ikkita yo'l yo'q. Ahaduhuma royatul naqs val qusur. Birinchisi o'zidagi naqsu naqsliklarni va ayblarni ko'rish. Va ittihamuhum niyat fil xayrat, niyatlarning to'g'ri emasligidan, fil xayr, yaxshiliklardan niyatlarning to'g'ri emasligidan, ma quvvatil jazaba, jazat quvvati bo'lishligi bilan birgalikda. Sonihima, uning ikkinchisi suhbat mukammal majzub, Allohga jozib qilgan mukammal bir ulug'ning suhbatlari yo'qligidan. Qad atamma suluk, suluk tamomiga yetdi. Qad razaqani Alloh subhanahu va taolo qil al-avval ala qadr al-istidod. Alloh taborak taolo subhanahu va taolo istidodga ko'ra menga nasib qildi. Al-qadr istidod bi yamnil inayatikum, sizning oliy inoyatlaringizning ko'magida, annahu la yasdur anni min amal al-khayr, mendan biror amal hozir bo'lmaydi ila attahamu fihi nafsi, bu yerda nafsim albatta muttahamlik qiladi deydi. Bal la astarihu va la astaqirru qalbi, bu yerda balki qalbim mustaqillik va yerda ko'nglim bexatarlik, xatar bexatarlik qilmadi deydi. Illa ana atamma fihi nafsi, attahim illa u narsada men nafsimda muttaham ekanligini ko'raman deydi. Va arani, menga shunday ko'rsatdiki, annahu lam yasdur anni amalun qabilun li kitabihi malakul yamin. Shunda bilindiki, ana kitobi malakul yamin, yamin tarafidagi farishtalarning yozgan kitoblariga amal qobiliyatlik, o'shanga to'g'ri keladigan amallar sodir bo'lmaganligi. Va a'taqid anna sahifatul yamni, mening o'ng qo'limdagi sahifam xoliyatan an amalil xayr, xayr amallardan xoli ekanligi ko'rindi. Va katabtuha ma katabatuha kitabatuha mu'atilun min kitabatin, biror kitoblardan u yerda hech narsa yo'q ekan. Fa kayfa akunu mustahiqqan li qabulil haqq jalla va ala, men shu holatda men Alloh taborak taologa qanaqa qilib loyiq inson bo'la bilaman? لو علم أن الجميع من في العالم من كفار الأفرج أزلق وملاهم أفضل مني ومن العالم، وعلم shu narsa menga ko'rindiki, fil olamda eng qabih kofirlar, zindiqlar, Xudoga ishonmaydiganlar mendan afzalligi ko'rindi deydi. Bi vujuhin, shunday bir ko'rinishdaki, sharrul jami ana, hammadan ham yomonroq men ekanman. Va vajhal jazaba, va shunaqa bir jazaba keldi deydi. Va in tammat tamamun sayri ila Alloh, Allohga bo'lgan sayr tamom bo'lsa ham, walakin kana ba'zi lawazimuhu va tawabi'uhu baqiyan, ammo shu bilan birga ba'zi lozim bo'ladigan va ergashuvchilari va nimalari boqiy qoldi deydi. Tammalana zalikal boqiy, hozir endi ular ham tugadi deydi. Aynan endi holat o'zgarayotganini ko'rsatyaptilar. Fi zamnil fano, fano ichida deydi. Allazi waqa fi markaz maqomi sayr fillah, shu markaz maqomning markazida sayr fillah, Allohning yo'lida sayr qilishlik ko'rindi deydi. Va kuntu katabtu ahval zalikal fano fil arizatil sabiqa, oldingi qilgan arzlarimda ahvollarimdagi fanolik maqomini yozdim deydi. Bitamom, tamoman. La'alla al-murad bil fano al-waqi fi kalam al-hoja Ubaydullah Ahror qaddasallohu haythu qala al-akabir nihayat hadha al-amr al-fano huwa zalika al-fano maqom ko'rdi. Xo'ja Ahror Vali pirimiz aytgan ekanlarki, akabir nihayat hadha al-amr, akobirlarning, ulug'larning eng ishlarining tugagan joyi. Hojatlarim tamom bo'lgan joyi mana shu fano maqomidir. Fano maqomida endi hamma murodlar hosil bo'ladi. O'sha fanoga keldim deydi. Allazi yatahaqqaqu bi tajalli zoti, shu joyda menga tajalli zot ko'rindi deydi. Va iltahaqqa bi sayr fillah, va bunga sayr fillah, Allohning yo'lida sayr qilishlik qo'shildi deydi. Va fano irodatu min jamil min jumlatin shu'ab. Fano bu iroda jami xalqdan irodasi deydi. Zalkal fano, shu fanoni ko'p xalqlar, shu tariqat xalqlar shu fanoni iroda qiladi deydi. Man lam yakun fi hubbi mavlahu mavlana foniyan, kimda kim mavlosining hojasining olamida foniy bo'lmasa, falaysa lahu kibriyai sabilin kibriya. Unga Allohning kibriyosiga, ulug'ligiga yo'l yo'qdir. والذين لا مناسبة لهم في هذا المقام, bu maqomga munosabati bo'lmaganlar fihim fi nazarin toifatani, ikki turli toifa nazardan. Toifatu mutavajjihuna ilayhi, bir toifalar bo'ladiki, shunga yuzlanganlar bo'ladi. Talibuna li tariqil wusul ilayhi, va o'shanga yetishlik yo'lining toliblaridir deydi. Va toifatun ukhra, ikkinchi toifaki la iltifata lahum ilayhi, ularga iltifot qilinmaydi. Va la tavajjuhun fihi nahwa, ularda u taraf talib bo'lgan tarafga tavajjuhlari, yuzlanishi yo'qdir. Va tavajjuh hazrat, tavajjuh hazrat ya'ni shayxining tavajjuhlari ashaddu zuhuran min tariqi soni, pirlarining tavajjuhlari ikkinchi yo'ldan ko'rishdan ham yaxshiroqdir, ashaddiroqdir. Min tariqil wusul ilayhi, unga yetishdan ko'ra shu pirlarining tavajjuhlari yaxshidir. Va tazahara munosabatuhu li hadha tariq, shu munosabatga loyiq bo'lishligini nimalari, munosabatlari ko'rindi. Va haysu kuntu ma'muran min janibil hazratikum, siz janoblardan menga bo'lgan bir amirlik yuzasida. Va natajasar bi amsal hazil umur, va shunga o'xshagan amallarda jur'at, jasorat hosil bo'ldi. Imtisalan li amrin, bir amrga imtisol, bir amrga bo'ysunib. Va ila fana zalikal Ahmad ams, men kechagi shu Ahmadman. Nima tag'ayyar aslan, men hech bir o'zgarganim yo'q deb qo'ydilar. O'qiymizmi? Hay hay hay. Mu'riza-i Ma'ruz, ikkinchi ma'ruza. Uchinchi ma'ruza o'qib qo'yaylik. Kattadan. Ikkinchi ma'ruz. Annahu qad zahara fi asna'il mulahazat zalika al-maqam marratan saniyan, va shu maqomlarga munosabat bo'lgan narsalarni ko'rinishi marratan, ikkinchi marta ko'rinishi maqomot oxir, bu boshqa maqomlar. Ba'zan fawqal ba'z, ba'zilar ba'zilardan yuqorida turadi. Demak, vasattu ila maqom allazi fawqa maqom sobiq, oldingi maqomdan ko'ra yuqori maqomga yetgan vaqtimda va tavajjuh inkisor, tavajjuhlardan keyin bil inkisor sinoqlik bilan, ojizlik bilan va izharul iftiqor, muhtojlik izhor bo'ldi. Tabayyana li, shu yerda menga bayon bo'ldiki, annahu maqomul hazrat Zunnurayn, bu Hazrat Zunnuraynning maqomlari ekanligini ko'rdilar. Hazrat Usmon roziyallohu anhuning maqomi ekanligini ko'rdi. Li xulafoil boqiy, boshqa boqiylarda. Va ubur min zalikal maqom, shu maqomga o'tdi. Va hazal maqom maqomul takmil, bu takmil maqom edi. Va irshod berishlik maqomi ekan ayzan. Fi hazal martaba kazalikal maqomatul lazayni Shu ikkita maqomdan tashqari yazkuroni ba'da, shundan keyin zikr qilindi. Summa vaqa nazar ala maqomi fawqa, undan yuqori maqomlar ko'rindi. Walamma wasaltu ilayhi, unga ham ko'ringan, ko'tarilgan vaqtimda tabayyana li anna maqomul Hazrat Umar roziyallohu, Faruq roziyallohu anhu maqomlar ekan. Va li xulafai boqiyna, boshqa xalifalarga, xulafai boqiylarga. Abur min zaka maqom, shu maqomlardan o'tdi. Summa zahara fawqa maqom Siddiq al-Akbar, undan Hazrat Abu Bakr Siddiqning maqomlari ko'rindi roziyallohu anhu. Wasaltu ilayhi ayzan, unga ham yetdim. Wajadtu Xo'ja Bahauddin Naqshbandiy qaddasa sirru rafiqan, shu yerda Bahauddin Naqshbandiy pirimiz menga yo'ldosh bo'ldi dedilar. Va fi min bayn mashayix, boshqa mashayixlarga qaraganda Bahauddin Naqshbandiy pirimiz menga yo'ldosh bo'ldi. Fi jamil maqomat, hamma maqomlarda Bahauddin Naqshbandiy pirimiz yo'ldosh bo'ldi. Va sayr xulafa uburun min hazal maqom. Boshqa xalifalar ham shu maqomlardan o'tdi deydi. La tafavut illa fi ubur. Ularning hech qanday bir tafovutlari yo'q. O'tishlikda, maqomlardagi o'tishlikda, maqomlarda tafovutlar bor. Wal murur va o'tishlik va sibat, o'sha yerda mahkam bo'lishlik va la yara fawqahu maqomul asla. Undan keyin Hazrat Abu Bakr bu yerdan yuqorida hech qanday maqom yo'qdir. Illa maqomul xotamun nabiyyin va mursalin, payg'ambarlarning xotamining maqomlari. Min salovat akmala, eng mukammal salovatlardan bo'lsin. Va min at-tahiyyat, tamom at-tahiyyat shulardan bo'lsin. Zuhur fil muhozati maqomi Siddiq al-Akbar, Hazrat Abu Bakr Siddiqning maqomlariga tepa-teng roziyallohu anhu maqomul axir, boshqa maqom, nuroniy maqom bor degan, oliy, juda ham oliy, katta. Lam ara mislahu, faqat unga o'xshagan maqom ko'rmadim. Va kana lahu irtifatun, unga yana ko'tarilish bor, va yasir, yengil ozgina ko'tarilish bor. Min zalikal maqom, shu maqomdan ko'ra. Kama iza rafa'u lavh min al-ard, o'sha yerdan yerdan bir lavha ko'tarildi. Tabayyana li annahu maqomul muhibbin, bu mahbublarning, oshiqlarning maqomi deb biladi. Va kana zalika al-maqom muzayyinan, juda ham zinatli, munqasha, naqsh qilingan. Wajadtu nafsi aydan muzayyinan munqashiran, o'zimni ham juda ham zinatlangan, naqsh qilingan deb ko'rdim. Men ankasiya, o'sha maqomning aksida o'zim uchun ko'rdim dedim. Summa wajadtu nafsi ba'da zalika latifan, shundan keyin nafsimni juda ham latif ko'rdim. Fi tilkal kayfiyat. Ra'aytuni, menga muntashiran fil afoq, va shu yerda olamda juda ham ochiq, ravshan qilingan, nashr yoyilgan bir narsa ko'rdim. Misli havoga o'xshadi. Va qata'atul shihab, ya bo'lmasam bulutlarning alohida bir uzligi bo'lib qoldi. Hatto istaibtu ba'zil atrof, hatto charchadim ba'zi atroflarda. Va Hazrat Xo'ja Naqshband maqomi Siddiq vajadani fi maqom muhozilahu, va shu yerda Naqshband pirimizning vajadani maqomi Siddiq fi maqomi Siddiq, Abu Bakr Siddiq maqomlari Hazrat Naqshbandlar teng ekanligini. Vajadani fi maqom muhozilahu bi kayfiyatin ma'ruzatin, shu yerda juda ham keng bir maqomlar ko'rindi deydilar. Maqom solis, uchinchi maqom deb o'sha yergacha bo'lar. Uchinchi maqom. U juda katta nima ekan? Uch bitdan turadi. Allohu akbar. Bo'ldimi? Ha. 11-chi maqom. O'zbekchasini ham o'qib qo'yaylik. Bular qanday qilib 11-maktubmi? 11-maktub. 11. Xayr. Ba'zi kashflarning nafs maqomlarini ko'rmoq usuli va barcha hollarda uni muttaham holatda aytmoq, ayblamoq, uni aytmoq, ittiham etmoq. Abul Xayr Shayx Abu Said Harroz qaddasallohu uch jumla ma'nosi va sirri. Birodarlarning ba'zilarini oid hollari. Men avvalroq o'g'lim ko'rganingiz bir maqom bor edi. Meni avvalroq o'rinda ko'rganingiz bir maqom bor edi. Muborak amri ijobi mulohazadan so'ng uch xalifa o'sha joyda o'tishiga nazar voqe bo'ldi dedi. O'sha maqomda men uchun bir bekat, istiqror, qaror o'rnish yo'q edilar. O'rnatish yo'q edi. Shuning uchun ilk lahzada ularni o'sha joyda ko'rolmagandim. U o'rinda ahli baytning ikki tamomi imom Hazrat Hasan va Hazrat Husaynning, shuningdek Imom Zaynul Obidindan boshqa uch saboq yo'q edi. Uchun sabot yo'q edi. Alloh barchalardan rozi bo'lsin. Lekin ular ham o'sha o'rindan o'tdilar. Diqqat bilan nazar solinsa, buni idrok etish mumkin bo'lur. Avvalo nafsimni u yerda munosabat ko'rmayman. Shu munosabat ikki shaklda. Birinchi yo'llardan har qanaqangi bir yo'lning zuhur emasligini, ochilmasligi, zohir va paydo bo'lmasligi. Agar menga u yer uchun bir yo'l ko'rsatilgan bo'lsa, bu munosabatsizlik, loyiqatsizlik o'rtadan ko'tarilardi. Ikkinchisi, mutlaq suratda bu joy bilan munosabatning bo'lmasligi. Bunday bir holat shakllarning hech biri bilan zavolni qabul qilmaydi. Mazkur maqomda yetkazgan yo'l ikkita, uchinchisi yo'qdir. Demoqchimanki, nazarda shu ikki yo'ldan tashqari boshqa yo'l zuhur etmaydi. Birinchisi, nafs nuqsoni, qusurini ko'rmoq. Xayrlarga doir niyatda tag'in uch kuchli jazaba bilan ittihom, muttaham ayblovdan ozod o'zni qo'ymaslik. Ikkinchisi, sulukni tamomlagan mukammal majzub zotning suhbati. Alloh ustun inoyatingiz barakati bilan iste'dodim qadar menga birinchi yo'lni nasib aylasin. Shunday bo'lishi lozim. Mendan sodir bo'lgan har xiyli ishlarda uni ayblov ostiga olaylik. Hatto o'zim shunday ko'rayinki, eng tarafimdagi farishta, o'ng tarafimdagi farishta yoza oladigan hech bir xayrli amal mendan chiqmasin. Go'yo o'ng tomondagi daftarim xayrli amallar bo'm-bo'sh, ya'ni o'ng yelkamdagi daftarimda yaxshi ish savob yozilmagan. Uning kotiblari yozmoqni kutib bekor turibdilar. U holatim bilan Haq subhanahu qabuliga qanday mustahil bo'laman? Shunday deb bilishim kerak. Bu olamda bo'lgan farang kofirlari, zindiqlari, mulhid kofir dindan chiqqanlarning barchasi har jihatdan mendan afzaldir. Barcha yomonliklar manbai o'zimman deb o'zini qasrining ayblarini ko'ryapti. Jazaba jihatdan kelaylik. Har qanday sayrli ilohiylar yo'li tushgani bilan suluk tamomlagan bo'lsa ham hali jazaba uchun lozim emas bo'lmaslik parchalari sanalgan nelardir qolgandir. Shu onda o'sha boqiylar davom etib orada qolganlarga hozircha tamom bo'ldi. Ammo fano yo'qlik sayr fillah maqomining markazida voqeadir. Shu fano hollarni ancha avvalgi arz holati tugalroq yozganman. Bu yerda voqe bo'lgan fanodan murod Xo'ja Ahror Valining boylik kalomida ayon etilgan bo'lishi mumkinki, bu buyuk zot so'zlari shunday keladi. Bu shunday bir fano holdirki, zoti tajalli Sayfullohdan tahaqquq haqqa erishish so'nggi haqiqiylashadi. Iroda fano esa zikr etilgan fano holi shu tarmoqda mujammal jumlasi kiradi. Shu ma'noda ulki topmas fano mavlosi sevgisida nasibsiz uning kibriyosi izinda. Bu maqomda loyiq bo'lmaganlar nazardan qolganlardir. Ikki toifa o'laroq anglashiladigan birinchi toifa o'sha maqomga tavajjuh etganlar, o'sha maqomga tolib bo'lganlardir. Ikkinchi toifa u maqomga iltifotlari bo'lmagan kabi u tavajjuh yo'nalishi yo'llangan bog'lanishlar ham yo'qdir. Bog'lanishlar ham yo'qdir. Faqat Muhammad Boqiy billah tavajjuhlari ikkinchi yo'lda yana shiddatli zuhur topmoqda. Yana o'sha maqomda yetkazilgan ikki yo'lning ikkinchisida bu yo'lda bo'lgan munosabat loyiqlar ana oshiqdan oshiq bo'lmoqdadir. A'lo hazratlarining qurbiyatlaringizdan, ilg'or qudratlaringizdan amr olganligim uchunki bu ishlarda yozib bayon etmoqqa jasorat topdim. Jur'atlandim. Bu ham amrga imtisol, muvaffaqiyatli va tobelik sanaladi. Yo'qsa men o'sha kechasi Ahmaddanman, aslo o'zgarganim yo'q. Ikkinchi mavzuda kichikdan buyuk bilinadigan arzihol bu maqomda ikkinchisi bor. Mulohaza etish asnosida boshqa maqomlar paydo bo'ldi. Ular bir-birining ustida edi. Inkisor, qisqarmoq, parchalanmoq bilan iftixor, faqirlar ehtiyojni ayon etmoq, tavozu, kamtarlikni izhori ilm tavajjuhdan so'ng avvalgi bir maqom ustiga yetishgani ma'lum bo'ldi. Bu o'rinda Hazrat Zunnurayn maqomidir. Alloh rozi bo'lsin. Qolgan Xulafai Roshid maqomlardan o'tib ketgan. Ushbu maqom kamolga erishmoq, irshod maqomidir. Bundan so'ng anglashgan ikki martaba holatida xuddi shunday. Ya'ni u maqomlar ham irshod va kamolga yetishtiradi. Keyinroq bundan yuksak maqomga ko'z tushdi. U joylarda yotganimda ma'lum bo'ldiki, bu Hazrat Umar Foruq maqomlari. Alloh zotidan rozi bo'lsin. Qolgan ikki xalifa bundan yuksakroq maqomda oshgandir. So'ngra Hazrat Siddiqa Akbar maqomi zuhur bo'ldi. Ammo u zotdan rozi bo'lsin, Alloh u zotdan o'sha maqomda ham vosil bo'ldim. Xo'ja Bahovuddin Naqshband hazratlari mashayixlar orasida barcha maqomlarga menga yelkadosh ko'rdim deydi. Qolgan uch xalifa ham bu maqomdan o'tdi. Orada faqat oshmoq, o'tish, kechish, turishlardan boshqa farq yo'q dedi. Menga bu so'nggi yetishda maqom ustida hech bir maqom ko'rinmasdi. Faqat vaqtda Nabiyin sallallohu alayhi vasallam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning janoblar maqomlarini mustasno edi. Nuqsonsiz duo salomlar, cheksiz hurmatdan so'ng salomlar u zotga bo'lsin. Hazrat Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu komil maqomlari qatorida boshqa bir maqom zuhur edi. Nurli hamda haqiqatda yuksak bir maqom. Uning o'xshashi hech ko'rmadim. Bu maqomga nisbatan nimroz yuksakligi bor edi. Supa ayvon uning yerdan biroz balandligi kabi. Bu orada ma'lum bo'ldiki, mahbubiyat sevgi oshiq bo'lgan maqom, bu maqom juda bezakli, naqshli, ziynatli bir maqom edi. Uni menga akslanishi tufayli o'zimni ham naqshli va ziynatli ko'rdim. So'ngra bu kayfiyat ichida o'zimni latif bir tarzda topdim. Havo misol barcha harir tuman kabi ufqlarda yoyilgan edim. Shu qadar yerning ba'zi tomonlarida ham qoplanadim. Xo'ja Bahovuddin Naqshbandiyya ziq maqomlar edilar. Men ham o'zimni ayni qatorda ko'rdim. Uchinchi ma'ruza haqiqatga keldik arabchasida. Uchinchiga keldik. Uchinchiga keldik-da. Uchinchi ma'ruzaga keldik. Bugun 27, 22, 10 oy, 10 oy, 25 yil. 25. Endi nima kitob? Shabistariy pirlarimiz. Shabistariyni o'qiymizmi? Keldik deb yozib qo'yibmiz. Analogiya. Misollar. O'rischada suhbat qilamizmi? Ha, o'rischa. Savollar nima deyapti endi eshitganlar, eshitayotganlar birodarlarimiz? Oxirida beraylikmi hozir? Oxirida beraylikmi hozirmi? Nimani? Savollar. Savollar. Savollar berishmoqchimi yo keyin oxirida qilamiz endi? Аналогия, misollar. Если хочешь узреть диск солнца, тебе нужны иные глаза. Если хочешь узреть другие солнца, диск солнца, тебе нужны иные глаза. То есть, если хочешь узреть достижения других великих суфиев, великих святых, тебе должны другое глаза. Другое. То есть тебе должен другое понятие, другое уровень твоего сознания. У нас несколько: материальное сознание, сознание материального мира, сознание духовного мира, сознание божественного мира. Вот такие сознания у человека есть. Поэтому, если ты хочешь узреть диск солнца, тебе нужно другое сознание, сознание, божественное сознание. Поскольку глаза человека не наделен стойкостью и выдержанностью, потому что глаза человека не наделен стойкостью и выдержанностью. То есть наши глаза, человек наделен только видеть материальный мир. Но кроме материального мира у нас есть и духовный мир, духовная единица. Например, мы не видим джиннов, шайтанов и других. Они не духовный мир, они материальный мир. В материальном мире есть еще такие люди, такие творения божественные, которые мы не видим. Мы не видим ангелов, примерно так. Мы не видим джиннов, шайтанов, которые возле нас все они крутятся, возле нас ходят. Мы только видим формального вот таких. Поэтому мир наделен несколькими другими понятиями, другими творениями, которые нам просто наши невооруженные наши глаза, она не может видеть. Через, например, мы не видим микроскопический мир, который через микроб, через него, и тоже большие звезды мы можем через телескопов, через ничего можем видеть. Так что у человека есть такая способность. Тебе нужны иные глаза, и тебе нужно другое глаза, другое вооруженное глаза, ты, чтобы ты видел ангелов, других, и духовного мира, и других миров. Тебе должен такой мир. Поскольку глаза человека не наделен спокойной стойкостью и выдержкой. Ну, как мы говорили, не наделен, она не вооружен стойкостью и выдержкой, которую мы можем видеть другие миров, другие существа. Сияющее солнце можно наблюдать только в воде. Ты солнце не можешь посмотреть, ты можешь посмотреть, когда ты в воде увидишь диск солнца, можешь увидеть, смотреть и поставишь там большое ведро или там емкость, и туда ты направляешь диск солнца, просто направляет и увидишь. Ты можешь видеть, а так прямой видеть солнце тоже нельзя, потому что поэтому мир мы не одни в этом мире. Есть другие творения божественности, и джиннов, шайтанов, ангелов, и другие есть миров, которые мы невооруженным глазом не видим. Поэтому мы должны знать, что в мире мы не одни. Поскольку в воде его блеск уменьшает, потому что когда мы смотрим через воду солнцу, она уменьшается, тогда мы можем видеть. Возможность твоего познания увеличивается, тогда ты можешь его познать и понимать. А так твои возможности неспособные через воду, через что-нибудь приборов, микроскопов или там аппаратов, которые мы смотрим, звезды, ты можешь познать эти, через познание увеличивается. Через этих аппаратов наше познание, наша видимость увеличивается. Небытие есть зеркало абсолютного бытия, которое проявляется отражение сияния истины. Небытие есть зеркало абсолютного бытия. Небытие Адам Айният, небытие Айния Адам Хас Аснутва. Небытие, зеркало в абсолютном бытии. Вот это абсолютном бытии, это небытие. То есть через него мы можем видеть абсолютно бытие через микроскопов, через приборов, через микроскопы и другими способами, в котором появляется отражение сияния. Везде мы увидим отражение сияния истины, то есть сияние божественности. Через него можем, через разных приборов, через наше мышление мы можем видеть, скажем, видеть Бога. Как мы видим Бога? Мы видим Бога через вот это творение. Вот эта природа сам по себе, она не может тебе создать, не может появляться, поэтому вот таким знанием мы понимаем, что это Аллах творит, Бог творит и держит его в одном определенном, природе, определенном законе, природы, законы божественности, держится вот эта вселенная, все этот мир, в котором мы верим, вот это, держится вот этот дом и все притяжение мирское через определенный закон божественности, они держатся вот этот. Через него мы видим, что есть Бог есть, и Бог держит этого, и Бог это сам управляет. Вот так мы можем видеть. Это тоже видение. В котором появляется отражение сияния истины. В этом невидимом отражении мы видим через вот это знание, через знание математики, через знание физики, через знание разных микроэлементарных, мы начинаем понимать истину. Когда небытие стало предположено абсолютному бытию, в нем нет же, в нем тут же было получено некое отражение. Небытие вот этот мир, который мы видим, это я назвать небытие. Йоqлыган, вот это моя йоqлыган небытие. Но это небытие есть отражение абсолютного бытия, это отражение абсолютно божественного бытия, божественной природы. Мы видим, то есть Аллах творит, Аллах делает нам милость, Аллах любит нас, и каждый его милость в погодах видим, в наших здоровьях, в нашей работе, которую мы успеваем, разные наслаждения, наши природное богатство, и через его мы видим абсолютно бытие, видим божественной любви. В нем тут же было получено некое отражение. В этом мире тоже, в этих понятиях, знаниях мы видим отражение божественности. То единство стало явным благодаря этому множеству. В этом множестве мы видим единство. Единство Божие, единство все вот этот мир, вся она подчиняется божественности, закону, божественному миру, божественной воле. Поэтому через подчинение божественному миру мы видим единство Бога. Когда ты повел счет от единицы, она обнаружила множеством. Когда повел счет от единицы, мы все вот этот цифры, которые начинаются с единицы, цифры еще от единицы начинаются. И вот этот единица уже пошел бесконечно, миллиардов, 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 сотен миллиардов, и бесконечных вот этот счет идет. Поэтому, когда ты повел счет от единицы, она обнаружила множество, она становится уже множеством, значит, вся вот множество бесконечности. Конечную цифру мы никогда не можем знать, познать, поэтому сколько микробов, сколько микроэлементарных есть, частиц есть, это бесконечно, понятно, бесконечно такого человека не может его познать. Вот мы. 27. 27. 13 ay. 25. Yıl. Oldu. Bak. Şimdi. Nimani o'qiymiz? Nufariy pirlarimiz. Nufariy pirimizni kitobini o'qiymiz. Так, keldik deb qo'ydi. Mehmet yozib qo'yibdi bir joyda. Бисмиллах. Погляди, посмотри на то, каково твои деяния. Каково твои движения, деяния, все вот это амалы, все то, что ты делаешь. Смотри на то, как они идут с тобой. И как ты взираешь на них, как они идут с тобой. И как ты видишь, как ты смотришь на этих движениях, сходящим от тебя, сходящие от тебя, как они будут между тобой и всеми остальными деяниями и двойниками. Смотри, почему ты делаешь движение? Ну, откуда идет? Зачем ты движение? Потому что это время Аллаха. Потому что Аллах нас создал вот таким образом. Делаем добро, делаем зло, говорим, слушаем, видим. Вот это все, это лика божественно. Аллах Табарак видит, слушает, делает, творит. Все. Вот этот 99 иман качественность Бога Аллаха у нас присутствует. Поэтому мы говорим, слушаем, видим, делаем добро, делаем зло, как шайтаны, как демоны, как животные. Поэтому, что есть животные, что есть демоны, шайтаны, все они у нас присутствуют. И поэтому по пониманию, что если ты начинаешь верить Богу, что ты понимаешь, что ты должен делать только хорошее. Ты не делал животническое, ты не даже зверовое животное движение. Ты делай такое движение, как человеческое, как ангельскую, которую Аллах будет доволен от тебя. Поэтому в мире есть все творение, всякое бесконечное. Но Аллах требует от нас делать пророческое движение, деяние и ангельское деяние, которое Аллах Табарак Таала именно ради этого движения, ради этого божественное, пророческое, ангельское движение создал человека, чтобы человек поставить на вершину всего достижения божественности. Поэтому мы можем делать и дьявольское, и шайтанское, и животное, и враждебные можем деяния делать. Но нам Аллах дал такое понятие, что мы должны все наблюдать, смотреть наши деяния. Всем остальными деяниями и двойниками они будут защищать тебя. Ангелы будут окрашивать их. Они будут защищать тебя, и твои деяния будут тебя защищать. И ангелы будут окрашивать их. Ангел будет окрашивать, увеличивать этих деяний и записывает в загробном мире это деяние добрыми, джаннатом и все. А греховое деяние от этого воспроизводства ахирата, ад и наказание, и огонь. Все остальное за всеми этими. И остальное за всеми этими. Все остальное, вот твоя здесь работа делаешь, остальное завтра ты увидишь. Ангелы будут окрашивать их все остальное всем этим. Я Проясню, что было предназначено мне из твоих дел во время твоих перерывов, которые будут за счет тебя, так же, как ты будешь защищаться. И ты будешь взирать на их, как и поручиться за всю победу и жертвующую всем ради тебя. Я проясняю, что было предназначено мне из твоих деяний во время твоих перерывов, которые будут защищать тебя, так же, как ты будешь защищать их, и ты будешь взирать на них, как на поручителя за свою победу и жертвующим всем ради тебя, и они будут взирать на тебя, так как взирал на них. Ко мне ведь я поручитель за свою победу, я жертвую всем ради тебя, я для тебя. Поэтому здесь все твои движения, твои деяния будут за это отвечать, и твои деяния будут тебе завтра через божественных хороших деяний будешь получать свою награду, и за плохое деяние ты получишь завтра свои наказания. То есть деяния ко мне, ведь я поручил за твою победу. Деяния нашего рода. А малый говорит, я поручитель за твою победу. Я поручитель, я поручаю через мое деяние, тебе поручается победа. Я жертвуюсь ради тебя, я жертвуюсь, я ради тебя даю все это. Так что, когда вы свои деяния придет в дом, который ожидает его того, что ожидает, еще ожидает, они простятся с тобой, так как прощаются, возвращаются к тебе. Простятся с тобой, ангел, как прощается, утверждающий тебя. И войдешь ты ко мне один. Не будет деяния с тобой, даже хорошее, так ты не видишь его достойным моего взора. Если достойную работу не делаешь, достойно, прощайся тебе. И не будет у тебя ангелов, даже если они твои покровители. И никакого ангела тебе не будет. Так никого ты не берешь в качестве покровителя. Завтра, когда ты придешь к Богу, все отдают, потому что все деяния, все качество, это Аллах сам творил. Ты остаешься единым, кроме меня. И ангел направится на свое место перед мной, и направятся деяния твои, которые был сделан для меня ко мне. Все деяния, все ангелы отдельно, ты отдельно становишься. Узнавай, но не слушай знания. Действуй, но не смотри свои деяния. Слушай, узнавай, знай и действуй по своим усмотрению деяниям. Деяния ночи, опора для дневного боя. Деяния. Смотри твои деяния. Завтра будет. Деяние ночи. Ночное деяние. Опора для дневного деяния. То есть деяние ночи. Ночь, значит, мы здесь в этой материальный мир. Опора для дневного, опора для загробного деяния, загробный мир, опора загробной жизни нам. Облегчение дневного деяния продлевает его, уделение деяния ночью продлевает его. Облегчение дневного деяния продлевает его. Облегчением дневного продлевает его. Если днем ты деяние делаешь, это продолжается. Уделенное деяние ночью продлевает. То есть То есть загромит твои деяния, от него уже воспроизводится джанна, джаханам и дальше. Если ты захочешь увидеть передо мной в своем деле, то встань передо мной. Не требуй от меня, не прибегая к ним. Если ты хочешь идти передо мной в своем деле, то встань передо мной. Хочешь, ты встань передо мной. Ну, просто встань и говори, Аллах меня видит. Я стою перед Богом. Каждый человек просто вот так надо думать, что я стою перед Богом. Все. 100 миллиардов, 100 миллиардной мысли нас от Аллаха идет. Но здесь самый большой влияние, самый большой, вот это вера в Богу или неверие в Богу. Ты не веришь в Богу, слушай, стоишь, делаешь все деяние, которое тебе уже будет вредить. Куфр, неслушание, делаешь все грехи. Когда ты стоишь, не видишь Бога. Ты говоришь, Бога нету, все. Значит, ты не видишь Бога. Все твои деяния идет напротив тебе. Поэтому стоишь, я говорю, стою, Бог передо мной стоит. Все, каждый меня 100 миллиардных клетках, я беру силу, мощь, энергию от этого божественного взора ко мне. Я должен достойно себя держать верой, служением божественной, и каждое движение, что отказывает веру мою, должен Аллах Табарака довольствовать меня. Я не должен совершать эти деяния против воли Аллаха. Каждое деяние мое было повелением Аллаха, чтобы было. Если ты просишь у меня, ты что-нибудь просишь у меня, я откажу тебе, то ты вернешься ты к своей просьбе, но не ко мне. Ты что-то просишь. Ты просишь, я откажусь, но ты свое все равно откажешь. Я буду воровать или делать дурное. Я откажусь, что не делаю, то все равно пойдешь туда. Но не ко мне. Или же вернешься к отчаянию, а также к просьбе. Ты потом вернешься к отчаянию и своей просьбе. Если ты попросишь у меня, я дам тебе, но отвратишься ты от меня к предмету своей просьбы. И если ты попросишь, я дам тебе, но потом ты откажешься от меня к предмету просьбы своему. Кель. Takıladım. Aç. Aç öyle yap. İşte. Hayır mı? Если ты отворачиваешься от меня к предмету своей просьбы, если ты отказываешься от меня, и ты идешь в свою просьбу. Если ты прибегаешь ко мне, если ты прибегаешь ко мне, придешь ко мне, и вознаграждаю тебя. То отвратишься ты от меня, то отвратишься ты от меня, к спокойствию твое. Или отвращайся от меня, уходишь от меня к спокойствию, того, от чего ты убегал из страха. Я хочу сорвать покров между нами, я хочу сорвать вот этот занавес, который между нами. Встань передо мной, как я Господь твой, я Господь, я творил тебе. Я ежесекундно тебе даю пропитание, жизнь, даю жизни, не энергию, а разум я тебе даю, даю тебе речь, слух, движение, харакат. И ты мой раб. Если ты встанешь передо мной, так как ты раб мой, то ты склонишься как раб. Склоняйся как раб, потому что мы намаз читаем. Если ты встанешь передо мной, так как я Господь твой, ты станешь передо мной, я твой Господь, то придет к тебе мое предвечное решение отъединить душу твою от тебя. Если твое знание ограничено, то ты не знаешь. Если ты деяние твое не было ограничено, то ты не действовал. Если твое знание ограничено, то ты не знаешь. Если деяние твое было ограничено, то не действовал. Если ты деяние ограничено, то не действовал. Значит, когда намаз читаешь, деяния твои ограниченные. Если не понимаешь, ты не веришь в Аллаха, значит, твое знание ограничено. Деяния бывают двух видов. Установленные и добровольные. Установленные деяния не расширяет знание, утверждает деяние только им самым. И добровольное деяние не расширяет собой знание. Если ты творишь установленное деяние и не творишь добровольно, то утверждает свое знание, но не расширяется. Если ты творишь добровольное знание, установленное, то твое знание, утверждение и расширяется будет. Познай свое качество, которым ты не скроется от тебя, деяние твое, качество твое. Затем познай свое качество, в котором можно твое деяние, возможно твое деяние. Ты знаешь и не видишь действия, и не взял. Если ты познал свое качество, ты знаешь и не видишь действия и бездействуешь. Согласно тому, что остался у тебя из твоего знания, ты действуешь, но согласно тому, что противоречит тебе из твоего невежества, ты отказался от действия. Взвешивай знания всеми, намерения, взвешивай деяния всеми, искренностью. Субхана Раббика. Вот, shuni olaverasizlar endi. Yana vaqt qoldi. Hazrat Navoiy pirlarimiz. Hazrat Navoiy pirlarimiz. Keldik. Shayx Luqmon Saraxsiyga kelibmiz. Choy ham qo'yib qo'yadi. Choy qo'yib qo'yadi. Ko'p suv ichmayman. Вопрос будет, пожалуйста, savollar bo'lsa ayting. Hozir berasizmi? Mayli, o'qib olaylik bo'lmasa. Hay. Bismillah. Shayx Abulhasan Farqoniy pirimizga kelgan. Ota Ali ibn Jafardir. O'z ro'zgorini yagona g'avsiyati, o'z ro'zgorini yagona g'avsiyati o'z zamonidagi g'avsul azam edi. Eng ulkan avliyo. Vaqtining qiblasi, vaqt zamonning qiblasi. Zamonda rihlat anga edilar. Zamonda hamma odam shunga rihlat qiladi. Ya'ni Alloh bilan maxluqotlardan olam dunyosi bitta Allohning bandasi bo'ladi. Shu odam orqali Alloh odamga qiladi. Hamma odam Xudoga yetaman desa, shu kishi orqali kelish kerak bo'ladi. O'shanaqa zotlardan edi dedilar. Shayx Abbos Qassob aytib berdiki, bizning bu bozorchamizda Harqoniyga o'tadi. Bizning Abul Qassob aytibdilar, bizning bu bozorchamiz Abulxoniyga o'tadi. O'shaga tarjima qilish kerak emas. Yo'q. Endi bu bizning bozorimiz endi Abul Abbos Qassob, Abul Abbos Shayx Abul Abbos Qassob Xonaqoniy pirimizning nimasi ekan, pirlar ekanda. Yani bu endi bozorimiz, bu do'konimiz Xonaqoniyga o'tadi debdi. Rihlat va ziyorat aning vafotidan so'ng Xonaqoniyga evrildi. Rihlat va ziyorat qilishlik va dunyoni hamma ishi Abul Hasanning qo'liga o'tdi deydi. Pirimizning qo'liga o'tdi. Endi u debdilar, u tasavvuf intizobi Sultonul Orifin Shayx Abul Bastoniyga yetadi. Bu tariqatning silsilasi Abul Bastoniy pirimizga yetadilar. Onun tarbiyati suluki Sultonul Orifin g'oyatidan Shayx Abul Hasan valodati Shayx Bayezid Bastomiyning favtidan muddat so'ngra Shayx Abul Hasan 425 ashura seshanba kuni dunyodan o'tibdir. Abul Bastomiy pirimizdan keyin bularga o'tadi deydi. Bir kun ashobidan so'radikim, ne nimadurki bor nimadan yaxshiroq bo'lar? Nima uki bor narsadan yaxshiroq bo'ladi dedilar. Dedilar shayx aytsinlar, shayx desinlar dedilar. Dedilar u ko'ngilki olim yodidan o'zga anda bo'lmaydi. Dunyoda eng yaxshi nimadir desa, Alloh yodi qalbi Allohdan yo Allohning yodidan boshqa narsada bo'lmagan qalbdan ortiq dunyoda hech narsa bo'lmaydi dedilar dedi. Andan so'radilar, sofir kim dedilar. Dedi kishilar muroqqa va sajjoda bilan sofi bo'lmag'ay. Sofi kimdir? Sajda qilishlik bilan, muroqqa qilishlik bilan, tarki dunyo qilishlik bilan sofi bo'lmaydi. Rusum odat bilan sofi bo'lmag'ay. Rasmlar bilan odatlar bilan yashab sofi bo'lmag'ay. Sofi o'ldirki bo'lmag'ay. Hamul debturki sofi bir kundurki kunasiga ehtiyoji bo'lmag'ay. Bir kechadurki oyga ehtiyoji bo'lmag'ay. Sofi shu bir kunki kunga ehtiyoji bo'lmay. U kechaki kechaning oyi yorug'ligiga ehtiyoji, kechaga ham ehtiyoji bo'lmay. Va u bir yo'ldirki borliqqa hojati bo'lmagan, yo'ldirki olamga hojati bo'lmagan. Ondan so'radilar, kishi nedan bilagi uyg'oqdir? Kishi nimadan biladi uyg'oq ekanini dedilar. Dedilar andan keyin. Chunki haqni yodi qilsa, faqridan qadamgacha xabar bo'lg'ay. Farqidan qamarigacha qadam xabari bo'lg'ay. So'radilar, sidq nedir? Chunki haq yodi qilsa ne bo'ladi? Farq oyog'idan boshigacha hammasi xabardor bo'lar, Allohdan xabardor. Sidq nimadir dedilarki, sidq o'ldirki ko'ngil so'z aytg'ay, ya'ni odatdagiki ko'nglida bo'lg'ay. Sidq shuki, ko'nglida nima so'z bo'lsa, shuni tilga kelib turgan odamlar sidq bo'ladi. Shu ko'ngli oldi bu, Olloh dedimi? Olloh deyapti, tilga shu kelish kerak bo'ladi. So'radilar, ixlos nimadir? Dediki, har ne Tangri uchun qilsang ixlos, Alloh uchun har narsani qilsang ixlosdir. Har ne xalq uchun qilsang riyodir. So'radilar, fano baqo so'z aytmoq kimga tegar? Fano baqo dedilar. U kishiki ona osmondan bir tor ipak bilan osmish bo'lg'aylar. Vali esadirmishki bo'lg'ay. Binolari yog'ochlarini qo'ng'iradurmish bo'lg'ay. Daryolarni alboshda qiladurmish bo'lg'ay. Va u nurni tevrasa olmag'ay. Fano baqo kim desa olamni hammasini ostin ustun qilsa ham uni Haliga keltirolmaydi debdiki, birov birla suhbat tutmangiz, hech bilan suhbat. Siz haq degansiz, u o'ziga nima degan, siz haq desangiz, u o'ziga bir narsani aytadi debdi. Anduxtilar to ko'z suvi hosil bo'lg'ay, ko'zingizdan suv hosil bo'ldi. Tengri yig'lovchilarni suyadi, Tengri yig'lovchilar suyadi debdilarki, kishi surut etsa, haqni tilasa yaxshiroqdirki, Qur'on o'qisa, andan g'ayri tilasa va andan g'ayrini tilasa. Sukut surt shuki, Alloh tilagi, Allohni tilaydir ana. Shu Alloh deganlari. Tilovlar yaqi Qur'on o'qiydi, tilovat qiladi, zikr qiladi, lekin Xudodan boshqa narsani so'raydi debdilar. Ulardan afzal bo'ldi. Rasululloh alayhi vasallam vorisi o'ldirki, uning fe'liga iqtido qilg'ay. Payg'ambarimizning vorisi-ku, payg'ambarning xatti harakatlariga iqtido qilolsa. U emaski, kishi emaski, qog'oz yuzini aro qilg'ay, qaro qilg'ay. Chunki qog'oz yuzidan olib, qog'oz yuzini xat bilan qora qilganlar. Shibli debdilarki, menki tilamagayman, tilamaganlikni tilayman degan ekanlardir. U debdilarki, bu ham tilamakdir. Va debdirki, 40 yildirki bir vaqtda men va Tangri ko'nglimda boqar va o'zidan o'ziga ko'rmas. 40 yildirki Alloh menga boqib turdi, undan o'zidan boshqa narsa ko'rmadim degan. Haqdan vojib vujudimda zarra siymada biror joy qolmadi. Allohdan boshqa qalbimda, siynamda hech narsa qolmadi. Va debdirki, 40 yildirki nafsim bir ichguga sodiq suv, achchiq do'g'tilar. Hanuz unga bermayman, suvga muhtojman 40 yilda, hanuz shunga bermayman, suv bermayman debdilar. Ulamoi ulug' dunyoda ko'pdir, lekin andan bo'lmoq keraksinki, kunduzi kecha, kechani kunduz keltiradi, kunduzni kecha qil, kechani kunduz qil. Andoq shundoq bo'lgan, andoq degangay debdilar. Yorug'roq ko'ngil o'ldirki, anda xalq bo'lmagan, yorug' ko'ngil shundaganda dunyo olom bo'lmagan, ishing yaxshiroq o'ldirki, anda maxluq andisha bo'lmagan, dunyoning andishasi bo'lmagan ish yaxshiroqdir. Halolroq ne'mat o'ldirki, kasbing bilan bo'lg'ay, halol ne'mating kasb bilan bo'lg'ay. Rafiqlaring yaxshiroq o'ldirki, zindagonligi haq bilan bo'lg'ay. Rafiq u yaxshiki, zindagonligi u haq bilan birga bo'ladi hamma vaqt. Shayx Abdulloh Dastoniy, oti Muhammad Dastoniy, laqabi Shayxul Mashayx ekanlar. Anvoy ulumda haq dargohini muhtashamlardan ermish deydi. Shayx Abul Hasan Aqrondandir, irodati nisbati 3 vosita bilandir. Shayx Amiy Bastomiy edilar. Shayx Abu Yazidning birodarzodasi edilar, aning murididir. 427 dunyodan o'tdi dedilar. Shu keldik. Bu 25 mi? 27. 27. 10 27 10. oy 25. 374. 374 geldik mi hala? 374 geldik. Subhanallah. Şularımızın burası. Allah Allah. Bo'ldi mi? Ha, bo'ldi. Tamam. Savollar bo'lsa. Savollar bo'lsa marhamat. Kan men berib telefon. Birinchi Instagramda bir birodarimiz o'zlarida so'rabdi. Hazrat pirim, menda qat'iyatim yo'qolib qoldi. Yo'limni topolmayapman. Qiynalib ketdim. Shunga yordam bering. Halol yur, harom qilma, yomon ko'rma, yomon narsalarni qilma. Zikr ibodatingni mahkam qil. Shariat manjur. Shariatdan xilof makruh, harom makruhlarga, harom makruhlar ko'raversang, qat'iyating yo'q bo'ladi. Ruscha nimada? O'zlarini ruscha ruhnoma kitoblaridan nima qilibdida. Shu yerda bir nima bor ekan, напрасные старания degan nimada. O'qib beraveraymi? Bismillahirrohmanirrohim. Напрасные старания, имеющие дело с Коран. Напрасные старания. Обратные старания. Напрасные старания mana o'zlari. На обратной стороне. Напрасные. Напрасные старания. Напрасные. Старания. Boshqa harakat degan. А, напрасные. Напрасные. Eshitmayapti. Напрасные стороне, напрасные стороне. Keyin qarang. Hop. Имеющий дело с Кораном и хадисом мулли напрасно старается в своем стремлении познать Бога, так как не считает, что микроэлементы участвуют, не думает, что необходимо войти внутрь их сатфана. Те, кто не вышел вовнутрь их, не спустился на уровень атомных частиц, из которых состоит материю, в том числе и человек. Shuni kommentariy qilib bersin deydi. Надо комментарий. То, что мы состоим из материальной единицы и состоим духовной единицы. Духовная единица – это основа основ. Пока ты духовно не познаешь духовности, твоя материальность бесполезна будет. Материя – это материя. Материя – такое субстанция, которая отделен от божественной субстанции. Мы уже материалисты, мы стали как камень, как дрова, как грязь материальная. А ты отделяешься от Бога. Когда ты духовный, стараешься приблизиться к духовному миру, стараешься зикр делать, стараешься понимать, что ты, у тебя душа, духовная часть, это первичная. Ты вечно, вечно от Аллаха не отделен. Миллиардов, миллиардов год будешь жить, это все от Аллаха идет тебе сила, мощь, энергия жизни, энергия разум, энергия слух, речь, зрение, понимание, вот это все, это божественная энергия. Это не материальная энергия. Пока ты материальную энергию не ближишься, ты духовную энергию ты не ближишься, твоя материальная энергия всегда становится бесполезной. Keyin birodarlar duo so'rashyapti. Duo so'rashyapti birodarlar. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas siratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Ghayril mağdûbi aleyhim ve Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillah. Allah tebarek ve teala hammalari murodlarini hosil qilsin. Alloh rahmat. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Hazretim.